Rada cho'miladigan havo bo'layotgani va pishi. Mazza qilib cho'milish kerak faqat. Menimcha kemaga o'xshaganligi uchun ham Titanik deb qo'ygan mehmonxona nomini. Bitta achki kamayapti xolos. Bitta achki kamayapti. Vapsi mazza qiladigan joylar ekan. Vapsi mazza qiladigan joylar. Vapsi o'ta o'ta toza havo. Golf maydonimi, futbol maydonimi? Golf Voyinat, sohil bo'yiga ketyapmiz ekan, sohil bo'yiga o'zayapchi. Tikka-tikka bo'layaptimi aka? Qo'lga tayib qo'ying. Oo! Ana manzarada. Ой, ана манзара, ана чөмиладиган жой. Ра, ананы онда учиш керек экен, о, парашютта. Учурамы? Havo sharimi, xudo xolasa, u havo shari uchsa mabodo. Qani, o'na. O'na havo shari ko'rayotgan bo'lsanglar. O'shanda uchsam, men video qilaman. Voo! Ana hayoti, mana hayot. Ana mazza, mana mazza. Wow.
yerdan chuqurligi qancha? Bemalol odamni ko'msa kerak, ha? Mümkün bir iş kılıp, başkadan teritoriye fikir kafeyle yarı. Köşte kırdım, kek kırdım. Ahaha, şaka yok şey hatta. Ketti, bana ne? YouTube'ga kelib Tohir Jaysonov desiz. Chiqadi. O, mana mashin, mana shu mehmonxonasini olib qo'y. O. Turkiya maqona kelmadi. Sinchi aytdi. Ha.
Ulgan sari bahridan ochiladigan joylar ekan. Yo'q. Ashida aylanib tushib ketdi. Shu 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 qildi. Mana zo'r ekan mana. Vaqt mana uni vaqt zo'r terib qo'yibdi. Kichkina toshlardan. Qo'ng'alay, vaqt zo'r. Yorib qo'yibdi mana shunisi. Qayga? Istanbulga? Yo, to'g'ridan to'g'ri yana qilaveramiz. Kimga qanaqada? Bir kunlik kamlik qiladi, nima deysiz? Bir kun kamlik qiladi. Qayda bir kunlik? To'g'ri, o, toshlar ham bor edi. 5 kun. Ammo 7 kun. 5 kun dars bersa, 2 kun qoladi-ku. Shuni yana aylanamiz, bo'l. Yo'q, shu yerga Istanbulga ketamiz. Ha. Yangiliklarni kuzatib boringlar.